Dadasi, shu bugun borib qudalarni rozi qilib kelaman. Bugun ham. Раз, два, раз, два. Qiz bola yow, qiz bola yow. Ha. Begona bedanaga qarab yeturmasdi, manga qarab yet. Hop, oyisi. Qoqoqo qizim. Mamiki qoqoqo. O'zinglar qoqa qolinglar. Mana qizim, sovchilik kelayotgan ekan. Qizimga kelyapti sovchi. Mani qizim mahalladan uzoqqa chiqmaydi lekin. Voy, nima unaqa deysiz, adasi? Necha yildan beri olib o'tiribsiz, shu darvozadan kirgani hammasini haydayapsiz. Lekin Manchi bu yaxshi. sovchilargacha o'zim ko'ntiraman, o'zim rozi qilaman. Точно shunga tegadi, adasi. A, qizim, man rozi bo'lganman. Ya сука bo'y quda, sovchilikka keldik. Yo bolam, poyqadam yoqsin deb poyqadam ham oldik. Taysin akamgila shular bo'ladi, oyijon. Bu senga o'tdi, shukur. Rozi emasman lekin. Xullas kalom quda, agar qizingizni bizga beradigan bo'lsangiz, qizingiz ertalab ham, обед da ham, kech payt ham go'sht yeydi. Xohlasa mol go'shti, xohlasa qo'y go'shti, xohlasa tovuq go'shti, xohlasa mana qo'ziqorinigacha. Qarang. Otdi. Go'shti demoqchi. A, uni o'rniga mana molni tilidan zo'r тушёнка bor. O'sha molli tili yoqadi. Ay, tilingizga shakar, kelin. Kelin уже намёк qilyapti. Tashqarida Tayson bosganda. Xullas, akajon, kelishdik. Kelinlik to'ydan shu yerda yashaydi. Faqat to'yda qishloqda 100.